Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar, yaqinlarim. Mana yangi xalatlarimiz juda ham chiroyli, xilma-xil rangda. Razmerlari M razmerdan 5XL razmergacha bor. Kelaverasizlar. Rosa ham chiroyli xalatlarimiz, qalin. Mana bu hozirgi havoga, qishga mazza qilib kiyadigan xalatlarimiz. Xalat lozimlarimiz ham bor. Rosa ham chiroyli. Ular razmerlari M dan XL razmergacha bor. Махровый xalatlarimiz ham bor, yozgi xalatlarimiz ham bor. Kelaverasizlar, kutib qolaman. Uyda savdo qilyapman. Maydon Market ориентир 604 dan Shaxtyorskiyga yetmasdan Maydon Market magazinda tushib qolasiz. Biz uyimizga 5 minutlik yo'l. Telefon nomerimni yozib qoldiraman. Kutaman sizlarni.